Ko'pdan beri to'ylarda hamma esdan chiqmasa ham qarilarni esda qolgandir. Muhammad degan narsa aytiladi. Ha, bittangda yo'q qaychi. Bitta Muhammad aytdi. Sho'rajon to'g'ri aytdilar. Bu ikkinchi qizimga man Gavharova beshik olib kelyapman. Man to'boda nasib bo'lsa o'g'illarimni ham shu o'g'il to'ylarini ko'rarman deb umid qilib yuribman. Xudoga shukr, qizlarimni o'g'il to'ylarini ko'rib turibman. Bittang bu yoqqa ketyapti. Yebe. Yo'q, Xudoga tavba. Doirada doirangni qo'y, og'zingdagi so'zingni qo'y. O't bu yoqqa. Videoga qarab. Chaqa chaqa deb qo'ydi. Yoring bo'lsa 14 yoshar, lablari olmadak pishar. Tanin tutsang tog'dan toshar, yor ishqingga devonaman. O't bu yoqqa. 20da bo'lsa o'zi, jonga yoqar aytgan so'zi. Feldan nozik sha'lo ko'zi, yor ishqingga devonaman. O't bu yoqqa. 30ga kirsa o'tishar, tanini tutsang bo'shashar. Qaribsan desang urushar, yor ishqingga devonaman. O't bu yoqqa. 40da qarama husniga, ishonma hu sha'lo ko'ziga. Ilojini topsang yana bitta ol ustiga, yor ishqingga devonaman. San rahmatini man aytaymi? Bo'ldi. Marhamat. Kechirasizlar, buni tushuntirishim ham kerak. Man otamdan qolganimda 9 yoshda, buvamdan qolganimda ham 9 yoshda edim. Bu Muhammadni tog'am desalar kerak, otam aytgan Muhammad. Buni onam menga o'rgatganlar. Ochig'ida otangni Muhammadsi biron vaqtda sen to'ydan niyat qilib aytasan deb. Birinchi marta lekin shu yerda nabiramni to'yda aytyapman. 55 yoshga kirib. Ana endi bu yog'ini monologdan boshlayman. Jaloliddin qani? Qirqildi boshi. Hunar osmonini so'ndi quyoshi. U san'at yurtini shunqori yerdi. U yilning iftixori ori yerdi. Edi qilmishlari pok ham o'zi pok, so'zi pok ham dili pok ham dili pok. Kishi qanchalar bo'lsalar pok, bo'lurlar shunchalar ko'proq alamdor. Yurak bag'rimni pora-pora qilmush, achitmay ko'ksimi sadpora qilmush. Yiqil boshimga ey charxi sitamkor, balolar domiga qilding giriftor. Yiqil boshimga ey gardun, yiqil tez, yiqil gavdamni yanch, boshimni boz, ez. Gulum, gulum, ko'zim chiqsin seni ko'rguncha bundoq. Kesilsin til seni so'zguncha bundoq. Ishonchim zo'r, gulim sen sof berursen. Bahor osmonidek shaffof berursan. Tubanlik changidan xoli falaksan. Parisan gul hursan falaksan. G'azal, oh, qaytadan tirnar yaramni. Tag'in eslatdi u mashhum haramni. Faqat bir iltimos ko'rkam chamanda, ochib gul g'unchalar yetganda xanda. Chuvormak g'unchaning ham esla, yod et. Unutma doimo ruhingni shod et. Unutmas men seni toki tirikmen, seni jon o'rnida saqlar tirikdan. Senga besh bebaho haykal qururmen, gahi Layli, gahi Shirin bo'libsen, yasharsan doimo dostonlarimda. Xazonsiz gul bo'lib bo'stonlarimda. Hamon qalbimga sen ilhom solursen, meni she'rim bilan mangu qolursan. Men ersam g'am bilan yig'lab ketardim. Seni ishqing bilan tanho o'tardim. Yana ko'z yoshimu, yana ko'z yoshim. Kechirasizlar, magnitofonni she'rida ozgina uzuqligi bo'lgan ekan. Yana ko'z yoshimu, ko'nglimni buzma va yosh daryosida behuda suzma. Bu daryo xavflidir g'arq aylagay bot, o'chirmas dil o'tin ko'z yoshi. Hayhot, hayhot, birar osudadam yo'q, ko'ngil yig'laydi-yu, ko'zlardan ham yo'q. Esiz taqdir ekan, qaydan bilibmiz? Azizim dunyoga bevaqt kelibmiz. Mana fasli bahor ko'rkam chamanda, ochib gul g'unchalar etmoqda. Gulimning qabriga ekkan chechaklar, ochilgandir. Ohun beshaklar kabi ko'k pappasiga chirmashmasin. DJ Feruz kanaliga obuna bo'lish, like, подписка bosish esdan chiqmasin, baraka topkurlar.